Hammaga qalasizlar nimaga? Bugun men sizlarga Zolotoy Korona O'zbekistonda qarzlarni undirib oladimi, yo'qmi shu savolga javob beraman. Eslashda qiziqsalar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Ayni damda xo'p Rossiyadan juda ham ko'pchilik chiqib ketgan, juda ham ko'pchilik deport bo'lgan yoki Rossiyadan ketmoqchi, lekin Zolotoy Koronadan qarzi bor. Albatta, o'tgan safargi videolarda aytib o'tganman, Zolotoy Koronadan qarzinglar bo'lsa ham sizlar O'zbekistonga bemalol ketishingiz mumkin. Xo'p, juda ham ko'pchilikni qiynayotgan bir savollardan biri Zolotoy Korona O'zbekistonda qarzlarni undiryaptimi? Hozircha yo'q, lekin vaqtlar kelib Zolotoy Korona O'zbekistonda o'zini mana shunaqangi qarz undirish ishlarini olib borishni kutishimiz mumkin. Nimagaki, ayni damda juda ham ko'pchilik Zolotoy Koronadan qarz bo'lgan, O'zbekistonga ketgan, deport bo'lgan, qarochi shunaqangi qiyin muammolarga uchrab qolgan. Lekin bu degani sizni qarzingiz hech qachon undirilmaydi degani emas. Albatta, vaqtlar kelib O'zbekistonda siz yeri qaysi chekkasida bo'lsangiz ham Zolotoy Koronadan olgan qarzlaringizni to'lashga majbur bo'lasiz. Shu sababli ham albatta o'z vaqtida to'laganingiz o'zingizga foyda. Hozircha undirilmayapti degani bu umuman undirilmaydi degani emas.